Assalomu alaykum avtoshahar obunachilari, sog'misizlar, sog'omonmisizlar? Akalar ukalar, mana Moskva eshitdi, pikapdi, mana pirojk bo'ldi, danaga chiqib qopdi. Akamiz shuni sotaman, shuni iltimos reklama qilib bering deyishdi. Shunga sotilib ketmasdan mana bemalol telefon qilib xarid qilib yuborasizlar. Endi mana aytgan ma'lumotlarni ko'ringlar, mana eshitasizlar. Boshlaymiz vaqtlarni olmagan holatda. Moskva pikap 83-yil. Motor yangi bo'lgan ekan deyaptilar. Xadovoyda muammo yo'q. Balonlari o'rtacha. 75 tarik temir metan gaz balon. Dugalari qalin turbadan bo'lgan ekan deyaptilar. Sidena chexoli yangi. Trambulyori elektronika. Ishga tayyor. Minish kerak xolos deyaptilar. Taglari butun qo'shimcha resol qilingan. Taglari o'sha motorgacha shvellerdan ram qilgizib qo'yilgan. Taglari yoriladi degan muammo yo'q. Xudo xolasa inshaalloh deyaptilar. Endi kraska bo'lgan deyaptilar. Narxi 2600 kami bor kelishamiz deyaptilar. Bemalol kelib minib ko'rishaveradi. Dokumentda muammo yo'q, shayda bitadi deyaptilar. Endi shayda bitadi deganlar endi qayerda ekan deb qiziqqan bo'lsanglar, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida ekanlar. Mana telefon raqamlarini videoga qo'yilmaydi, yana qaytarib o'tamiz. Videoda emas telefon raqam egalarini videoni shuni chiqasizlar-da, pastida sarlavha qo'yamiz-ku, sotiladi degan joyga anchaga birinchiga telefon raqam qo'yib qo'yganmiz egalar nomerini. Sotilib ketmasdan borib bemalol telefon qilib xarid qila olasizlar. Xo'p, sizlarda ham shunaqa sotiladigan texnikalar bo'lsa, ko'pchilik sotyapti. Ko'pchilik ishini bitirdi. Xudoga shukr, mana sizlarga ham reklama qilib beraveramiz, xizmatimizdan foydalaning. Nima deydi, tadbirkorlar bo'lsa ham joyiga borib biznesingizni reklama qilib beraveramiz. Shu sizga bo'lsa like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lish uchun tushmanglar o'rtada, mana sotilib ketmasdan uni kami bor deyaptilar. U haligi kommentda qimmat, u beradi, bu beradi. Endi u o'zlaring nima desanglar o'zlaring bilasizlar. Endi aytayapman, endi kami bor kelishamiz deyaptilar. Balkim 15 millionga sotsa, balkim 20 million. Kelishasizlar, kelishlar deyapti shu. Do'stuncha.